Farruh Anvarovich Yuldashov degan birodarimiz Odam alayhissalom qaysi tilda so'zlashganlar debdilar. Savolga munosabat o'laroq javob beramiz. Bunday savollarni islom ummatining buguni yoki keyiniga manfaati bormi deb ko'rish kerak. Manfaati bo'lmasa, bu savollarga javob bermagan ma'qul deydi ulamolar. Qaysi tilda so'zlashganlarining ahamiyati yo'q. Har qalay inson bir-birini tushunadigan tilda so'zlashilgan. Kimdir undoq deydi, arab tilida deydi, boshqa til keyin tarqagan Nuh alayhissalom farzandlaridan uchga bo'linib ketgan. Bu gaplarni islom ummatiga manfaati yo'q. Agar manfaati bo'lganda edi, Qur'oni Karim buni tashlab ketmas edi. Manfaati bo'lganda edi, Qur'oni Karimda albatta buni ishorasi bo'lardi. Qachon bu tilga ishora keldi? Qur'oni Karimning arabiy ekanligida keldi. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Shoyat aqlinglarni ishlatsanglar. Bu Qur'on arabiy holda nozil bo'ldi. Arabiyligi bu aql ishlatishimiz uchun bizga manfaati bor. Arab tilini o'rganamiz. Bu Qur'on bizga bekorga buni arabcha ekanligiga urg'u bermayapti deymiz. Arab tilini o'rgansak, dinimizning manbasini o'rgangan bo'lamiz. Buni manfaati bor. Ulamolar shu ma'noda dinimizni bir inson til o'rganmoqchi bo'lsa, ona tilidan tashqari eng birinchi musulmonga vojib bo'lgan til arab tili. Buni o'rganamiz. Lekin Odam alayhissalom qaysi tilda gaplashganlar degan savoldan manfaat yo'q. Masalan, arab tilida gaplashganlar. Manfaat yo'q. Ingliz tilida gaplashganlar. Umuman manfaati yo'q, qizig'i yo'q ya'ni. Shuning uchun bu naqa savollarni o'rni kelgan uchun birodarim savol berish odobi masalasida to'xtaldim. To'g'ri qabul qilasiz, buni inshaalloh ilm bo'lib qolsin.